ko'zingiz limolim qonga to'lsa ham, mardlik g'olib kelib, qo'rquv o'lsa ham, nima bo'lganda ham onadan so'kmang. U so'zda jannatning xurlari yotar. Urush janjal bilan shayton qah otar. O'sha payt tarbiyang kimliging aytar. Nima bo'lganda ham onadan so'kmang. Mayli, mayli sizga qilsin qanchalar bo'xton, tillari ham tinmasin sayrashdan bir on. Kimnidir ko'rsangiz juda ham yomon. Nima bo'lganda ham onadan so'kmang. Yer yuzi larzaga kelarmish bunda. Momo havo ko'z yoshi to'karmish kunda. Xulosa chiqarib oling bir zumda. Nima bo'lganda ham onadan so'kmang. Yomon so'zga Alloh la'natlar o'qir. So'kingan odamning qalb ko'zi so'qir. Shaytonning malayi gap bilan cho'qir. Nima bo'lganda ham onadan so'kmang. Onada ne ayib qilasiz abyor? Ona bo'lib yana nega ayibdor? To'plangan savob ham ketmasin bekor. Nima bo'lganda ham onadan so'kmang. Nafsoniyat yomon egib qo'ysangiz, nahotki shu qadar pastkash bo'lsangiz, onasi yo'qni ham hatto so'ksangiz, nima bo'lganda ham onadan so'kmang. Nima bo'lganda ham onadan so'kmang.